Уже velurlarni sezoni endi kelyapti, lekin bizani shu stil obunachilarimiz sezondan oldin zakaz qilishyapti, yana повтор повтор so'rashyapti. Qaranglar, chunki bilishadida, erta kuz kunlarida sezon vaqti bularni narxi потолок bo'lib ketadi. O'shaning uchun tez ulgurib olishyapti. Qaranglar, qanaqa zo'r variantlarda olib kelyapmiz. Matosi velur matosida, chang olmaydi, oqarmaydi, har taraflama удобный, новинка, hammani ustida ko'rmaydigan zo'r ko'ylaklarni olib kelyapmiz. Oldilari tugmachali variantda, ручной ishlari bor, qo'llarini ham ko'rsanglar bo'ladi. Juda chiroyli, необычный variantimizda. Fasoni A variantda, buksasi bor, bilagi bor, kiyimlarimizga ham удобный и mazza qilib kiyishsa bo'ladi. Bularni razmerlari turk razmerda 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52 razmerlarda. Olti razmer qo'shsanglar, o'zimizni razmerimizga kelib chiqadi. Qaranglar, egninglarda ham to'kilib turadi, mazza qilib kiyaversanglar bo'ladi. Hozir velur variantli ko'ylaklarni boshqa расцветка larni ham обзор qilib ko'rsatib beraman, diqqat bilan quloq solamiz. Qaranglar, mana bu variantlar shundoq kelyapti, shundoq uchyapti. Juda chiroyli, необычный variantda, qo'l qismlari, oldi qismlari вышивка variantini ko'ryapsizlarmi? O'ziga скромный qilib Swarovski toshlar bilan bezatilgan, oldilari tugmachali variantda, yoqasi ham yopuvgina, tek qismlarda qo'shiydi fasoni bor. Bularni ranglari bilan olib kelib qo'yamiz. Kiyganda ham mazza qilasizlar и ozg'in ham ko'rsatadi. Joy, yosh umuman tanlamaydi. Qaranglar, qanaqa zo'r turadi. Mana bu ranglarni ko'ryapsizlarmi? Kiyganda ham mazza qilib kiyasizlar. Rangi ham juda chiroyli. O'zingizga yoqqan rangini tanlab olib kiyib olaversanglar bo'ladi. Zakazlar uchun shu nomer, pastdagi raqamlarni Telegramidan bog'lanasizlar. 12 ta viloyatga доставка xizmati mavjud. Qaranglar, mana bu ranglar qanaqa chiroyli. O'zim ham rosa sevdim. Mazza qilib kiysanglar bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi? Bu ko'rsatayotganlarim egnimga kiyib olganimni narxi 400 ming so'mdan, oddiysi bilan umuman almashtirmaymiz. Zo'r varianti, juda скидка narxida olasizlar. Qaranglar, qanaqa chiroyli. Mana bu ko'rsatayotgan ko'ylagimni narxi 480 ming so'mdan. Ko'ryapsizlar, Swarovski toshlar bilan bezatilgan, orqalari ham juda chiroyli. Oldilari tugmachali variantda, joy, yosh umuman tanlamaydi. O'zinglarga moslab bularni ro'mol ham tanlamaydi, обувь ham tanlamaydi. O'zinglarga moslab kiyib ketaversanglar bo'ladi. Xullas, mazza qilib kiyadigan zo'r ko'ylaklar faqatgina sizlar uchun. 12 ta viloyatga доставка xizmati mavjud. O'zinglarga yoqqanini skrinshot qilib, bemalol zakaz qilsanglar bo'ladi. Hammanglarni magazinimizda kutib qolamiz. Magazin lokatsiyasi Toshkent shahari, Uchtepa tumani, Farg'ayskiy dehqon bozorining yonida joylashgan. Yanada to'liq ma'lumot uchun pastdagi raqamlarga murojaat qilasizlar. Eng zo'r, eng sifatli ko'ylaklarimiz faqatgina sizlar uchun, muslimalarimiz, magazinimizda kutib qolamiz.